Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalidan o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. FIFA terma jamoalarning fevral oyidagi yangi reytingini e'lon qildi. Unga ko'ra, Belgiya milli terma jamoasi hamon 1828 ball bilan peshqadamlikni saqlab qoldi. Braziliya terma jamoasi esa 2-o'rinni band etgan. Kuchli uchlikka Fransiya terma jamoasi yakun yasab berdi. O'zbekiston milli terma jamoasi 10-fevral holatiga ko'ra bir pog'ona pastlab 85-o'rinni band etgan. Hisobimizda 1274 ochko bor. Oq bo'rilar Osiyo jamoalari orasida 11-inchi pog'onani egallagan. Srechko Katanes shogirdlari fevraldagi FIFA kunlarida bitta o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushdi. Yangi mavsumga tayyorgarlikni davom ettirayotgan Lokomotiv o'z safiga xorijlik hujumchini qo'shib oldi. O'tgan mavsum yangi yer jamoasi tarkibida harakat qilgan Kamerunlik forvard Jerom Etame Mpako Lokomotiv futbolchisiga aylandi. Ma'lumot uchun Jerom 1996 yilning 11 aprel kuni Kamerunning Yaunde shahrida tug'ilgan. Jerom Etame Mpakoga Lokomotivga xush kelibsan deb qolamiz va uning jamoamizdagi faoliyatiga omad tilaymiz, deyiladi temiryo'lchilar matbuot xizmati xabarida. O'tgan mavsumni Samarqandning Dinamo jamoasida o'tkazgan Temur Hakimov jamoasini o'zgartiradi. Sports.uz saytining ma'lum qilishicha futbolchi Surxon ko'rigida bo'lib turibdi. Agar Hakimovning harakatlari ispaniyalik murabbiylar shtabiga ma'qul kelsa, u bilan shartnoma imzolanadi. Ma'lumot uchun Hakimov 2021 yilgi mavsumda 3 o'yinda maydonga tushib, bitta gol urishga muvaffaq bo'lgan. 30 yoshli bolgariyalik himoyachi Kamen Hadjiyev Paxtakor bilan 1+1 ko'rinishdagi shartnomaga imzo chekdi. Sherlarning Turkiyadagi yig'iniga borib qo'shilgan Hadjiyev tibbiy tekshiruvdan muvaffaqiyatli o'tdi va erkin agent sifatida Paxtakor futbolchisiga aylandi. U faoliyati davomida Bolgariyaning Radopa, Pirin, Minyor, Lokomotiv va Baroe, Germaniyaning Oldenburg, Gollandiyalik Fortuna, Vengriyaning Pushkas akademiya klublarida o'ynagan. Professional faoliyat mobaynida klublarda 258 o'yinda 11 gol muallifiga aylangan. Oxirgi jamoasi Baroeda mazkur mavsumda 14 ta uchrashuvda maydonga tushgan. Bolgariya milliy terma jamoasiga 2019 yil jalb etilgan. Kamenning Paxtakordagi faoliyati omadli chiqishini tilaymiz va u jamoamizga sovrinlarni qo'lga kiritishda katta yordam berishiga umid qilamiz. Paxtakorga xush kelibsan, Kamen, deyiladi Paxtakor klubi matbuot xizmati xabarida. Bir necha kun avval Paxtakor yarim himoyachisi Abror Ismoilov Neftchiga o'tayotgan haqida xabar bergan edik. Bugun esa Paxtakor rasman futbolchini Neftchi klubiga ijaraga berdi. Ijara muddati 2022 yilgi mavsumni o'z ichiga oladi va yozgi transfer oynasi paytida klub uni ijaradan qaytarib olish huquqiga ega. 2020 yil boshida Paxtakorga kelib qo'shilgan Abror hozirgacha jami 61 o'yinda maydonga tushib 4 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.